Ana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2016-yilda ishlab chiqarilgan Gentra dekap. Mana yana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti mana. Mana Epica so'ragan obunachilarimizga Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti mana. Mana Arlando so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Arlando. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2016-yilda ishlab chiqarilgan Gentra dekabr oyida ishlab chiqarilgan ekan. Motorlarimiz mana 1.5 motorlar. Al bunga metan ostanovka qilingan avtomashina. Balonlarimiz 15lik diska balonlar qo'yilgan yangi balonlardan. Xo'p, mana salon eshik yopishkalari. Poligimiz bor, chuqur qilinmagan holda barq qo'yilgan avtomashinaga audio sistema o'ziniki turibdi. Xo'p, bu video registratormi? Video registrator adashmasam, yo'q, kamera ekan. Xo'p. Tabiiy qancha bo'lgan ekan? 87 000 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Qasani ochib qo'ysak, hali shunkasi yo'q. Hali davlat holatida turibdi. Mana orqa salon ko'rinishlari. Xorosag'on issiq bo'lib ketgan, kunlar qizib ketdi. Ana tomondan ko'rinishi. Temir metan. Orqasida mana zapas balonlar. Joyiga turibdi. Chotlari toza avtomashinada. Aka, bu narx qancha bo'lyapti? Narxini 105 deyapti. 105 million narx o'sha. Varianti ham bormi buni? Varianti uzoq bir oy. Bir oygacha bo'lsa variantga kelishsa bo'ladi. Nomerlaringiz? 91 kodi bilan. 512 98 61 mi? 98 61. Mana yana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. 1.8 motorli metanlarimiz ustunga qilingan avtomashinaga. Mana yon tarafda ko'rinishlari. Hop, balonlarimiz 15lik diska balonlar qo'yilgan. Hola, normal stansiyada turibdi. Salonni ko'rsak. Salon eshigi yaxshi qalar. Hop, choli bor. Poli qilmaganmi? Yo'q, probek qancha bo'lgan ekan? 160 160 000 km masofani bosib o'tgan. Orqani ochib qo'yasizmi aka? Orqa eshigi ochib qolgan mana orqa tomon salon ko'rinishlari. Orqasini ochib ko'rsak mana temir metani bor. Zapas balonlar joyida turibdi. Orqa tomon choklari toza. Orqasidan to'liq ko'rinishi. Kraska tozami ekan aka? Kraska qanaqa ekan? Toza? Toza. Kraskasi toza. Narx qancha bo'lyapti aka? 80 million narx qo'yishgan. Varianti bormi? Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Qayerdiki aka? Qayerdiki? Boshim tumani avtomashinasi. Nomeringizni berib qo'ying aka. 33 kodi bilan. 337 7395 raqamlari. Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti mana. 1.8 motorli avtomashinamizni ko'rib turibsiz. Xo'p, metan metan emas ekan, propan ekan avtomashinada. Gaz balonlar bor, akkumulyatorlarning sifatini ko'rib turibmiz. Yon tarafidan ko'rinishi. Xo'p, balonlarimiz hozir ruxsat chapdi, biradi, hola, ish beradi. Masalan, mana eshik ochiqlari hammasi poli chuqur hammasi bor. Probek qancha bo'lgan ekan? 285. 285 000 km masofani bosib o'tgan. Video registrator ham bormi? Hamma narsa. Video registrator ham bor, mejkar? Mejkar bor. Mejkar ham bor. Orqasini ochib qo'yaylik. Orqasini ochib ko'rsak. Mana orqa eshik ochiqlari. Kapalar taqib qo'yishdi. Mana shu xol poliklarimiz hammasi bor. Shumka bormi? Yo'q, shumkamiz yo'q. Bir tomchi kraskasi yo'q, hamma joyi toza.
Mana zapas balonlar joyda turibdi. Tabletga propan orqasini hozir bir qo'lda ochib olarmikan. Mana yon tarafdan ko'rsataman, mana tabletka propan. Aka narxi qancha bo'lyapti? 80 million narx qo'ygan. Varianti bormi? Faqat naqd bo'lsa kelishib olar. Qayerdagi aka? Sarasvet tumani avtomashinasi. Savdosi qanchagacha bo'ldi bermay qolganingiz? 69 millionga berilmagan avtomashina. Tepasi bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomeringizni berib qo'y. 91 kodi bilan. 982 69 97. Mana Epica so'ragan obunachilarimizga. Buni yil necha aka? 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Yo, 2009 ekan bu. Mana Dons deb yozib qo'yishdi. Motorlarni ko'rsatamiz. Motor holatlarini, akkumulyatorlarimiz yangi holatda turibdi. Bunga ham metan ustanovka qilingan avtomashina. Yon tarafidan ko'rinishi. Hop, balonlarimiz ha yumshoq balonlardan taqilgan. Bu nechilik diska balon bu? 17-likmi? 17-lik diska balon. Perfekt. Salon eshigi ochilganlar. Polik portalasi bor, lino nom qilingan. Avtomashin barlarini ko'rdikmiz. Hop, probel qancha bo'lgan ekruch o'zami? Qancha o'zida? Probel 117 000 km masofani bosib o'tgan. Hop, salonimizda lyukam bor, mana ko'rib turibmiz, yuklar bor avtomashinada. Orqasini ko'rsak shunga bormi? Yo'q, shunga yo'q. Orqa tomon tonirovka qilingan ekan. Orqa eshiklari shunaqa. Orqada ham ko'rib turibmiz. Mana bunaqa sidyanlar. Chiqollar. Orqa tomonda ko'rinishlari. Temir metal zapas balonlar joyiga turibdi hali. Choklarigacha hammasi toza. Mashina. Kraskasi qanday ekan aka? Nimasi? Kraska. Tozami? Kriloga. Krilosiga. Oldi kriloga kraskasi bor ekan. Avtomashina narxi qancha bo'lyapti? 8000. 8000 dollar narx qo'yishyapti avtomashinaga. Variantiga bormi? Variantiga yo'q. Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomerlaringiz? 91lik. 91 kodi bilan. 981. 86 38. Denoldiki? Ha, Denold tumani avtomashina. Lasetti so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lasetti mana. 1.8 motordan. 1.8 motor konditsioner, temir metal. Metallar, ha, temir metani bor mana avtomashinada. Zavod tushib turibdi ham. Zavod tushib hamma joyi toza. Kraskasi ham toza aka. Toza, 1.5 kurib yurgan holat. Kraskalari toza avtomashina. Buncha balonlar taqilgan. Shinalar zo'r holda turibdi. Hali ancha ish beradi. Salonni ko'rsak. Salonlarga bir shey yo'q. Mana salon eshigi ochilganlari hammasi chetda turibdi. Polik bir chuqur qilinmagan, ikkinchi pozitsiyada. Hop, barlargacha bor avtomashina. Probel qancha bo'lgan dedingiz? 1.5 kurib dedingiz. Ha, mejik kar pultlarigacha bor ekan avtomashinada. Orqasini ochaylik. Ochiq bo'ldi. Ochiq ekan. Orqa eshiklarni ko'raylik. Mana orqa eshik ochiqlari orqali ham ko'rib turamiz. Mana keyin orqa taraflari to'liq ko'rinishi. Chiqol qilinmagan ekanmi? Yo'q, zavod tushib turibdi. Mana yon tomonidan to'liq ko'rinishi. 2000 orqasida mana temir metan choklarini ko'raylik. Sigurdan ko'yturibdi. Mana orqa tomon choklar, zapas balonlarigacha bor. Narx qancha bo'lyapti endi aka? Narxi 70 million deyapti. 70 million narx qo'yishadi. Variantiga ham bormi? Berasizmi? Endi 15 kun, 10 kun variant qilib beraman. Aha, qisqa muddatli bo'lsa kelishsa bo'ladi. 15 million, 20 millionlab yordamlashamiz. Masalan, bir 10 kun, 1 oygacha. Aha, 10 kun, 1 oygacha. 100%. Xohlasa generalni, xohlasa o'tkazib olsin. Aha, barcha hujjatlari. Shunday. To'g'ri. 91 lik men nomim. 91 kodi bilan. Aha. 514. 514. 4803. 4803. Qayerdagi edi aka? Bu mashin Dino. Dinoni o'ziniki. Mana Arlondo so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Arlondo. Hop. Motorlarni ko'rsatib o'tamiz mana keyin gaz balonlar ustunga qilingan metan gaz balonlari avtomashinaga.
Mağlum. Bu çok balonlar. Kapalıyan ortası seni durdu. Salonunu görüyoruz. Salon eşi karşı çıkaları. Poligimiz var, çıxalımız var. İçki salon koymuşlar bana. Antradarlar geçe bor ekan. Bura bir iki hança bir gün ekan. Hazır bura bir gün karayalımız. 99 bin kilometre masafanı bas. Ötken ekan. Masafanı. Tepede lüklar var. Ne işin yapalımız? Şunka var mı? Yok. Ortası. Orada işi aşıkalar mı? Orada polikler var. Kollarımız var. Ana yon tomonidan ko'rinish avtomashinani. Otmaydi. Mana metani. Aka kraskasi qanday ekan buni? Top-toza. Kraskasi top-toza. Narx qancha bo'ladi? 150. 150 million narx qo'ycha. Variantiga ham bormi? Bo'lib to'lashga. Endi kelishamiz-da. Ozroq muddat bo'lsa kelsa bo'ladi. Ozroq muddat bo'lsa kelishsa bo'ladi. Savdosi bo'ldimi? Qanchagacha bermay qolgansiz? 130 bo'ldi bermagansiz. Tepasi bo'lsa kelishsa bo'ladi. Past yo'q. Nomer yozib qo'y. 88 88 kodu bu lan 88 0579.